Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Ya Osman. Yaş geldin. Elhamdülillah. Çerçemezdin. Kolay gelsin. Bu lebzanın şöhretlerimiz var idi. Plus kalgan yigitler, kızlar. Lanchida o'qituvchilarimiz ham bor, abituriyentlarimiz ham bor. Shunga ko'p vaqtimiz yo'q, lekin unga bir 10 minut kichkina ularga bir vaqtsiz yaxshi ko'rasiz. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Xush ko'rdik. Uchqon akamiz, Qadirdon akamiz bo'ladi, ustozimiz bo'ladi. Xursand bo'ldik mana shu yerda shunday yaxshi markazlar, maktablar borligini ko'rib. Inson ilm olishi 3 ta narsaga bog'liq bo'ladi. Birinchisi shu yaxshi inson bo'lish kerak bo'lgan deb o'ylaydigan ota-ona bo'lish kerak. Yani ailevi kolla kuvvetleş kereydim. 33% mene çünkü bağlıq narsa. Yani 33% narsa şarait ke bağlıq ola. İlim alamende siz topladığın kitap, ilim alamende siz okuyduğun şarait borç kere. Keyin 33% bu insan özge bağlıq ola da sizge. Hançal haqşlariz bilen kiletke amelleri sor kere. Mesela gavrut ke tayrınladığın adam bilen oddiy butun universitetga tayyorlanadigan odam tayyorgarlik 2 xil bo'lish kerak. Xuddi shunaqa, siz maqsadingiz qayer? Endi bu zaps bo'layotgani uchun bu yerda ko'pchilik o'qituvchilar ekan, men o'quvchilarga yo'naltirib gapirmoqchiman. Qoladi-da bular ko'rishadi, o'shancha aytayapman. Xohishingiz bilan qilayotgan harakatingiz qanchalik to'g'ri kelyapti? Ana shunga e'tibor qaratish kerak deb bosish kerak. Bitta narsani tushuning, hammada ham hozir ota-onasi bolam o'qisin, yaxshi odam bo'lsin deb ilmni qadriga yetiladigan davr kelib bo'lganmiz. Osmonda bolalarda bir yigitni ilm olish haqida aytib bergandim, ko'rgansizlar, hali xazonni yoqib, ozgina yorug' bo'lgan payt kitobni yodlab, sovuqda keyin o'chib qolsa takror qilib o'tiradigan. Hozir siz bilan biz jannatda yashayapmiz ilm olish uchun. Avvallar kitob muammo bo'lardi. Hozir Google'ga shunday terrorsiz chiqib kelyapti-da, son mingta kitob. Shuning uchun o'zi bahona qiladigan narsa qolmadi, faqat va faqat o'zingizga bog'liq qolyapti hamma narsa. Ilm olish ham. Hatto o'qituvchilarga ham taalluqli narsa bu. O'zimiz ustimizda ishlamasak, biz orqamizda minglab odam yiqilib ketadi. Shuning uchun eng birinchi navbatda hayotda mas'uliyatni bo'yningizga oling. Hayotni markaziga o'zingizni qo'ying. Go'rimiz bor. Stephen Covey'de muvaffakiyetli insanlarını neydi adı? 7 ta ko'nikmasi degan joyda 2 xil odam bo'ladi deganda. Birinchisi hayotni markaziga o'zini qo'ymasdan hamma narsani qo'yib chiqadigan. Hukumat, bank, siyosat, hokazo, odamlar. Nimaki ish bo'lsa, o'zi emas, mana shular aybdor bo'ladi. Nimaki ish bo'lsa, mana shular o'zgarish kerak eng avvalo dedi. O'qituvchim yo'mi, o'qituvchim yaxshi bo'lish kerak. U bo'lish, ota-onam bo'lish kerak, hokazo hammasini o'zidan tashqaridagi narsalarga bog'lab qo'ygan odam hayotini, shturvalini, hayotini, rolini ham bu yoqqa berib qo'yadi. Ya'ni hayotini o'zi boshqarmaydi degan, boshqariladi. Juda ham qiyin blokdan chiqib ketish qiyin bo'ladi. Ikkinchisi, hamma narsaga o'zini mas'ul deb turin, hayotni markaziga o'zini oladigan odam. Ya'ni bu hayotda sizni zo'r bo'lib ketishi sizdan boshqa hech kim kerak emas. Juda achchiq haqiqat. Ota-onangiz kerak bo'lishi mumkin. Ehtimol ustozlaringiz kerak bo'lishi mumkin. Lekin aniq bilaman, boshqa odamlar kerak emas. O'zingiz mas'ulsizda. O'zingiz ishlashga, o'zingiz majbursiz, o'zingiz ishlashga. Shuning uchun birovdan yordam kutmang hech qachon. Hech qachon yordam kutmang. Kutsangiz Alloh taolodan kuting, duo qiling, yordam beradi har doim. Lekin sizni zo'r bo'lib ketishingiz qandaydir bir sanalarga bog'liq bo'lmasligi kerak. Ko'pchilik hayotini
oydi boshda birinchi kunni o'zgartiraman deb kutib yuradi. Yo'q, 1 yanvardan emas, yaxshi ko'tardi. Yo, dushanba kuni o'zgaraman dedi. Men javob beraman. Ertaga hech qachon kelmaydi. Dushanba kuni o'zgarmaysiz. 1 sana yo'q, 1 yanvar kuni hech qachon o'zgarmaysiz. O'zgaraman deydigan odam uchun biror bir narsani kutish shart emas. Ko'pchilik uylansaman, masalan, shu ketadi, turmush qursam, ishga kirsam va hokazo. Hayotingizda bir voqelik bo'lgandan keyin hammasi yaxshi ketadi deb o'ylamang. Siz hozir qaror qabul qilishingiz kerak, hozir o'zgarishingiz kerak. Shu. Biz ko'p ko'pini ko'rdik. Yuksalish loyihasi haqida. Bunda Xudo nasib qilsa yuksalishiga loyihani ustida ishlayapmiz. Ya'ni rivojlanishga inshaalloh harakat qilamiz. 10 yosh bilan 20 yosh orasidagi bolalarni jahon miqyosida lider qilib tarbiyalamoqchimiz. Bunda chetga chiqqandik. Yoshligimda Qozog'istonga borganman konferensiyaga. Nemis bolalar shu qadar o'zini ustida ishlagan, shu qadar endi davlat zo'r o'qitgan. Daryoga borsa, daryoni nariga borib keladi. Suzishdan ham zo'r. Agar pianinodan ko'rsa, pianinodan chalib ketadi. Hali kiyinishga aytmasam bo'ladi, did bilan kiyinadi. Notiqlik nolidi bar ularda. Xullas kalom ancha narsada bizdan oldindaligini ko'rdiksa shoshmay dedim. Chetga chiqqanda uyalib qolmaydigan, kerak bo'lsa любой jamoani tortib ketadigan lider bo'ladigan bitta loyiha qilaylik deb shu loyihani qilganmiz. 12 modul bo'yicha dars o'tiladi. Chunki maqsad qo'yishdan boshlab xotira, speed reading, psixologiya, muzokara olib borish san'ati, butun dunyo tarixi nima uchun imperiyalar kuchli bo'lgani nima uchun sinib ketgan. Xo'p. Yana nima? Ovqatlanish, restoranning etiketi, davralarda qanday o'tirish, notiqlik san'ati, odamlar bilan muomala qilish. Xullas, qaram bitta ota-ona o'g'liga yoki qiziga qaraganda ko'zini quvontiradigan hamma ilmlar qo'ldan kelguncha qamrab olish harakat qilganmiz. 10 yoshdan 20 yoshgacha, 14 yoshgacha alohida guruhlar. 14 yoshdan 20 yoshgacha alohida guruhlar. Mana shu. Alloh nasib qilsa, shu birinchilardan bo'lib Farg'onada, keyin sizlardan nasib qilsa, o'sha aka bilan Qashqadaryoda ochamiz. Filialini. Nasib etsa. Nima savollaringiz bor? Jahongir Safar, tarix o'qituvchimiz. Bu o'rganishlardan keyin o'sha asosiy qanday kitoblar o'qishni maslahat berasiz? O'sha ruhiyat ko'tarish bo'yicha. Ikki xil kitob bo'ladi. Birinchisi sohangizga oid kasbiy kitoblar, ikkinchisi hayotda ko'p insight oladigan kitoblaringiz. Xo'p, endi ayni xossatan yo'nalish aytsangiz, osonroq javob berardim. Google'dan qidirish kerak eng zo'ri. Top kitoblar o'qish kerak. Ruhiyat qiziq bo'lsa ruhiyat uchun, maqsad qiziq bo'lsa maqsad bo'yicha zo'r kitoblar, strategiyaga alohida, marketingga, menejmentga alohida kitoblar bor. Ruhiyatni kuchaytiraman desangiz, shu Rumiyni o'qish tavsiya qilaman. Ko'p zo'r narsalar bor etdi. O'qituvchi, o'qituvchisiz, o'qituvchi ekansiz, zo'r gapi bor Rumiyda. Masnaviyda keladi. Gar go'dakka sut o'rnida berganda non, o'l go'dakning non o'ldirga begumon dedi. Gar tishi chiqsa kechasi yo kunduzi, shubha yo'qkim non so'rib yegay o'zi dedi. Bolani tarbiya qilishda shu narsani metod qilib olish kerak, pedagogik yo'nalish qilib olish kerakki, hech qachon 6 sinfda materialni o'qiyotgan bolaga 11 sinf materialini bermaslik kerak, sindirib qo'yadi-ku. Yo bo'lmasa 1 kursni bolasiga 4 kurs materialini bersa, yo magistrni materialini bersa, sindirib qo'yadi. Toshga borganda birdan 100 gram olmaysiz, sekin-sekin boshlaysiz. Xuddi shunaqa. Oz-oz-oz-ozdan qo'shib-qo'shib-qo'shib ko'paytirish. Ana hamsada keladimi? Malika bo'ladi-yu, zinadan buzoqchani olib chiqib, olib chiqib qo'yadigan. O'qigan hammi? Yoshchagidan boshlaydi, buzoq katta-katta, katta ho'kiz bo'lsa ham zinadan olib chiqib qo'yadi. Ali malika. Sababi har kuni oz-ozdan qo'shilganda, 200 gramdan qo'shilganmi? Shu mayda-mayda bo'lsa ham doimiy qilingan ish
zor effekt beradi. Davomiy bo'lish kerak, ha. Savollarimizni beringlar. Faqat mana savol bo'ldi. O'zingizni tanishtirib, hamma o'zini tanishtirib olardi. Mana shu darajada ina o'zingizni bilishni, eng asosiy kriteriy bo'lib ixtiyor olardi. Tanishtirib. Aka, eng asosiylari hammasini 2 yarim soatga gapirib bergan manki. Qisqacha. Men o'zim haqimda yomon ko'raman. YouTube'da bu yerda masalan nimada? Ko'ring, qiynalmang. O'zingizni o'zingiz ishlaring, mana shu yerda qisqacha. Yo'q, men sizga bitta gap aytaman, shu insight bo'lib qolsin sizga. O'zimga doim aytaman, o'zing haqingni gapirma deyman, agar jiddiy sabab bo'lmasa. Yo o'zingni maqtashga to'g'ri keladi, yo yomonlashga to'g'ri keladi. Maqtasang kibrli inson bo'lasan, yomonlasang ahmoq bo'lasan deydi. Shuning uchun siz osmonda bolalar intervyu ko'rmagan ekansiz, ha? Yo'q. Ko'ring bu. Bor narsani gapirib shuncha odam vaqtini olmaydi deyapsan-da. Men ko'rganman. 2 soat 20 minut men o'zim haqimda gapirgan mana shu yerda. Bemalol ko'rishasiz. Shu bitta ko'rsatuvga taxminan 5000 10000 dollardan ziyod xarajat bo'ladi. Shuncha odam xarajat qilyapti bitta ko'rsatuvga. 1 terabayt bo'lgan shu. 3 kun montaj qilingan, 2 sutka render qilingan, 1 kun bo'yalgan. Oxir kompaktning holati 40 GB, keyin 12 kun yuklagan YouTube'ga. 20 ta odam harakat qilgan, xizmat qilgan. Tanishgina ko'ring, gapirganda 1000 marta yaxshi gapirgan mana shu yerda. Maktab sakralgan payt ham bo'lgan sinfdasiz. Ha. 9-11 ga sakrayman. 9-11. Endi savol berasiz. Endi savol bor. Siz shu darajaga yetishingizga kim sababchi? Kimlar sababchi men shu darajaga olib chiqishga? Asosiy sababchilar. Siz ham ko'rmagan ekansiz. Ko'ring, boshda sizni kim yetaklab olib chiqqan? Shu yetaklaganlardan boshlaganman, oxirigacha olib kelganman hozir. Shunday. Buni tashkillashtiramiz. O'zimizdan bo'lgan, men endi abituriyent. Hozir bularga telefon ishlash mumkin emas. Yo, bitta media xona qingda. Osmonday bolalarda nechta son bo'lsa, hozir 14 ta son bo'lsa, dahshat narsa bo'lgan. Men aytaman, MDHda bunaqa loyiha yo'q hozir. Bu yaqin 20 yilda bundan zo'r o'tib ketadigani bo'lmasa ham kerak deyman. Hozir O'zbekistonda eng kuchli loyiha. Shunchaki odam ozgina erinmasdan hayrat qilib o'tirish kerak xolos. Yangi sarf qilmasdan. Yetta shu birinchi sondan ko'rish kerak, oxirgacha olib kelish kerak. Maktablarda bolalar bitta zalga kirib, har bitta sonni haftada bir marta tomosha qiladi. Men bilaman shu maktablarni. Shuning uchun Xitoylarda bir maqol bor-da, olim inson bilan yoki yaxshi inson bilan bir soat qilingan suhbat bir oy kitob titkilagandan yaxshiroqdir dedi. Shuning uchun sizga tayyor suhbatlar bo'lib ham eng liderlardan qilingan suhbatlar bo'lib ham qaymoq joyi. Biz yetta 4 soat gapirganmiz. Eng zo'r joylarni kesib 2 soat 20 minut qolishgan dahshat juda tabiiy chiqqan. Ali Temur degan gapini aytay. Temur bilan qilgan suhbatimiz Alloh barakasi bilan eng topga chiqib birinchi o'ringa chiqib ketdi. Juda bum bo'ldi. Hamma joyda muhokama qilinib, hali Facebookga uni qo'yadi, buni qo'yadi, katta-katta odamlar ham gapirib, baraka topsin deb qayta-qayta ko'ryapti. Facebookga qo'yavergandan keyin Temur aytadi. Falon odamlar qo'ygandan keyin ishonchmachi shuncha zo'r suhbat bo'lsin deb o'zini qayta-qayta ko'rib oldi. Nimadir joyini o'tkazibordimmi deb. Mana shuning uchun bir haliga kayfiyat ko'tarib ketaylik. Yozuvchi kitob yozgan ekan. Bir kun ko'chadan o'tib ketsa, bittasi yugurib ketyapti ekan. Yo'l bo'lmasa, kutubxonaga alik yangi kitobi chiqqan ekan, shuni o'qib keling deb. Ha, yaxshi so'rdi. Ikkinchi kun yana yugurib ketyapti ekan. Ha, yo'l bo'lmasa, ye dedi, bu bir martada o'qigan tushunadigan narsa emas, ikkinchi marta o'qib keling deb kutubxonaga yugurib ketyapti. Uchinchi kun ham qarasa yugurib ketyapti ekan. Ye dedi, 3 marta yugurdi. Rostdan zo'r narsa yozganmikan deb qaytib o'zing borib o'qib chiqqan ekan. Endi hali Xudo xohlasa ko'p keladilar. Inshaalloh. Mehmonimiz bo'ladilar. Shunga endi bilavosi qanday chiqib ketishlar kerak. To'g'risi sheriklar ancha 50 kishi delegatsiya gapda delegatsiya bular ko'tarishibdi. Shuning uchun
خفه بمیزه در خوکم دراما همه در سوال درست با خلی درشکه بگی راسیز چونکه کنده راسیم چون باشم سر چون باری گره تیز داشتیم تا اوپشی چسته گرش مرد ها تا اونمی چیدی ایلاج بازده تشکر گه چونم اونمی خوکم نما دیز بلد بلد Başka bir köçeli yapacağım. Eğer rahmet. Dersin şu an işte, taş bu dersin lan. Şöyle, şu an bu mesela. Kullu olma, ha? Ne güzel kolay insan. Evet, bu başkul olma. Ya kim bilir mesela, ne demedi yani. Şu an Bitti düşmeyi hemen şeyle yıltılmaz. Vahdini tartık. Babacık kasetçi olayla Allah razı olsun. Rahmet.